500 mingdan 5000 dollargacha daromad topishni istaysizmi? Aynan siz uchun unda bizning Lakor kompaniyamiz bor. Bunda 12 xil daromad turimiz bor. Birinchisi, bilingki, hamkor bo'lish mutlaqo tekin. Sotuvdan, ballardan, aksiyalardan, proyektlardan, akademiyadagi zo'r o'qitishlar orqali va cheklar siz uchun aynan 1000 dollardan 8000 dollargacha beriladigan premiya pullari bor. Chet el sayohatlari har bir звание uchun ajratilgan. Sponsorlardan siz uchun betakror sovg'alar, bonuslar, ya'ni qo'shimcha siz ishlarni bajarganingiz uchun qo'shimcha sizga premiyalar beriladi. Undan tashqari, sizni 500 mingdan 5000 dollarga chiqquningizgacha o'qitish tizimlarimiz esa mutlaqo bepul. Ekologik toza va sifatli mahsulotlarni ishlatishingiz esa undan-da a'lo. Agar sizga bu 12 ta daromad turi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, 500 mingdan 5000 dollargacha daromad topishni istayotgan bo'lsangiz, bizga murojaat qiling, direktdan bizga yozishingiz mumkin.